Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bundan oldingi ko'rsatuvlarimizda ko'rgansiz motokultivator haydovchi ayol nomli Ishtixon tumani Chimqo'rg'on mahallasida yashovchi Dilnoza To'raqulova ismli ayol traktor haydaydigan ayolni ko'rsatgan edim. Uni farzandlarini va o'sha uzun ichidagi ishlash jarayonlarini ko'rsatgan edim. Mana shu Dilnoza bu 5 kundan beri kasal bo'lib qolgan ekan, og'ir yelka og'rib, shamollab qolgan ekan. Mana shu Dilnozani ko'rgani keldim bugun hozir. Bizni tuman hokimiyati tomonidan bepul muolaja olish uchun mana shu tibbiyot birlashmasi tomonidan e'tiborga olindi va bu yerga olib kelib davolanyapti. Hozir birgalikda hammamiz ko'ramiz. Yaxshi kelib oldingizmi? Nima bo'lgan ekan? Qayerga sotyapti ekan? Shamollatganmi? Shamollashdi eshitdimi? 3 kundan beri yelkangiz og'rigan bo'lganda, ha? 5 kun. 5 kun. Hozir qo'llar qilishdimi? Qilishdi. Qadrli do'stlar, mana Dilnozani oldiga keldik. To'raqulova Dilnoza nimada YouTube kanalimda oldingi sonlarida ham chiqarganman, bilgan bo'lsangiz, motokultivator haydovchi ayol deb nomlangan, bu 3 ta farzandi bilan yolg'iz qolgan. Ishtixon tumani Chimqo'rg'on mahallasida yashaydi. Ko'rgan bo'lsangiz, o'sha kanalimizni ko'rgan bo'lsangiz, 3 ta bolalari ham hali maktabga boradi. Boquvchisi qamalib qolgan, umrbod qamoq jazosiga jazosini o'tayapti yo'qda. Lekin qarindosh urug'lari bor, mana farzandi bor, baxtiga farzandlari bor, mana agroti bor, dehqonchilik qilib shu uzumzori bor, shu uzumzorini ichiga motokultivator bergan bo'lgan. O'tgan yili Ishtixon tumani hokimligi tomonidan mana o'shani endi bolalari yosh bo'lgani uchun nima qilishga puli bo'lmagani uchun o'zi haydardi. Biz buni bilgan bo'lsangiz, ko'rgan bo'lsangiz, o'zi haydayotgan jarayonlarni ko'rsatgan edik. Kecha menga telefon qildi, opa bo'lmayapti deb telefon qildi. Men ham nima qilishimni bilmadim. O'zim ham borib nima qilishga kechasi bo'lib qolgan uchun o'zim ham uzoq yo'l, bu ikkalamiz masofamiz ancha yo'l, borib uni holidan xabar ololmadim. Kechasi bilan shu ahvolda yotdingizmi? Yig'lab juda qattiq yelkasi og'riyotganligini aytishdi. Berdim bir pasta tibbiyot birlashmasi rahbari tomonidan. Mana hozir terapiyaning Ishtixon tumani tibbiyot birlashmasi poliklinikasi tibbiyot birlashmasining terapiya bo'limining 2 qavatida yotibdi ekan. Og'riqlar hali ham bor deyapti. Davlinasi o'ziga yetishmagan hamshiralar baland bo'lib ketyapti ekan. Bu yerda yaxshi ham opasi bor ekan. Hozir Dilnozani, Dilnozani opasidan hozir Dilnozani opasiman. Dilnoza kasal bo'lib qoldi. Keyin yelkalari og'rib 5 kun uxlay olmagan ekan. Meni telefonda chaqiruvdi. Keyin nima bo'lib qoldi deb keldim. Kelsam oqshom bilan uxlay olmadi. Bugun balnisaga olib keldik. Doktorlarga ham rahmat. Doktorlar shoshilmishdalar, olib keldi. Keyin bolalarim kattarsa yaxshi bo'lib ketar. Nima deymiz? To'klar yo'q edi. To'klarni o'tkazib berdik. Uylarga qarashdik. Ey bolalar katta bo'lsa yaxshi bo'lib ketar dedik. Mening o'zimda 3 ta balam bor. O'zimdan ortiq bir narsa berolmayman lekin. Berolmaganim uchun hokimiyatga borib, hokimiyatlardan balalar berib, uylarni qurishga yordamlashib, cho'yitib, hokimlarga ham rahmat, hammalariga rahmat. Cho'yitib qarashib, endi doktorga olib keldik. Yelkalari og'rib, umuman og'riq qolmay, oqshom bilan jilab chiqdi. Keyin shu meni olib keldik. Bugun meni yaxshi bo'lib qoldi. Endi oltita qolasizmi yoki ketasizmi? Endi mana meni ham uyimda ro'zg'arim bor, endi nevara-chevaralarim bor, xo'jayim bor, uyga ham bormasam bo'lmaydi. Meni yaxshiligini ko'rib meni endi ketaman deb uyim. Xabar olib turaman. Xabar olib turingda. Ha, xabar olib turaman. Uyda 1 minut agar vaqtda umuman yig'imadi, o'yinlab shamollab qolganman. Oldindan og'rirmidi Dilnoza?
Aldın ana bir ay avurup tartıp kalar idi. Oya kolumuzla büyütüp durar. Şamalla pitken de. Karo buma genden ki, asab buma genden ki, sağlık kiyem ıncak itibar kımıydı da odam. Şu itibi tazı besinimle havadırlarmıştı. Beşeyimse, akşam ikonizler, oylar. Xudo ge o'zini topshirish kerak odam. Xudo nima desa shu bo'ladi. Doktorlarga ham rahmat, Alloh ayam. Sizga ham rahmat, barakotlar. Ha, men chidolmadim-da, keyin telefonlab o'tiramiz-da, uyda. Ha, rahmat. Bir balaga men suvlarni o'tkazib, uylarni yaxshi yemish desan, ham seni ar qo'ymaydi. Qaytadigan nima qilayekan? Ay, yaxshi o'p ketdi. Oshqan ket, osh tobilish ket, tobilish. Yaxshi o'p ketdi. Xayin bo'ladi, hamma joyda ham bo'ladi. Yaxshi o'p ketdi, men. Yaxshi ko'rdi, ashdi. Organ yeri qo'ysa yaxshi o'p ketdi, men. Ukol qildimi, Dilnoza? Belimdan ukol qildim. Ha, beldan qilar ekanmi? Nima ekan o'zi? Xonosi? Nima dedi? Tashqisini nima degan? Shamollash dedi u. Ha. Blokada qilayotgan yaxshi bo'lib ketdi dedi. Men bugun yaxshi ko'rdim. Ha. Blokada qildim. Ha. Ha. Agar qo'ymasa ertaga qilaydim. Ha. Bolalaringizni nimaga tashladingizmi? Qayningizga tashladingizmi? Qayningizga. Yaqinmi qayningizga? 2 kilometrlar bordi. Ha, boshqa qishloqda yashaydi ular. Ha. Ha, ishqib ash qarindoshlar deyim, bariga shukr ey, o'z xavoniga maylida. Siz nima ish bilan shug'ullanasiz, opa? Uyda shu uy bekasi. Nevaralar, chevaralarga qarayman. Ya, umman, agorod qilasiz, uzumlar qilasiz, mayiz qilasiz. Shu qarashaman. Yerlaringiz bormi? Ha, xudo shukr. Xo'jayiningiz ishlaydi-da, ha? Ha, xo'jayinim ishlaydi, o'lim ishlaydi. O'g'lingiz kattami? Ha, o'lim katta. Qizlar uzatib jarganman, mening bitta o'lim bor, ikki qizim bor, xudo shukr. Kelin olgansiz-da, ha? Nevaralarim bor. Ha, yaxshi, yaxshi ekan-ku. Siz kelib tursangiz bo'lar ekan. Shu bolalarni bir ikki kun qarab tursangiz bo'lar ekan-da, olib kelib hovlisiga. Ketamiz. Bu yerga bir kelib ketib Nevarangiz, kelinlaringiz bor ekan-ku. Ha, bor. Qarab turaman. Shitsangiz bo'lar ekan-da, boshqa opa singillaringiz ham bormi? Ha, bitta singlim bor yana bitta. O'zi 3 to'yimizda. 3 tami sizlar? Ha, qizlardan, ha? Ha. Ey, boriga shukr. Mazangiz bo'lmayaptimi? Ko'nglingiz ko'tarilyapti, nima bo'lyapti? Bo'lmayapti, yelkangiz qo'ymayaptimi? Ha, endi kol olaversangiz yaxshi bo'lib qolasiz. Ben yaxshi o'qib qoldim, doktorlar olib tasam endi. Yaxshi o'qib qoldim, endi men ketib, o'zi jarlarga kechib qo'yib ketmayman, maylimi? Yaxshi o'qib ketib bo'pti. Maylimi? Yaxshi o'tdi. Durlar vaqtda sen meydan o'zicha kechib qolaman. Ha, kelib turasiz-da, ha? Ha, kelib turaman men. Mayli opa, sog' bo'ling, yaxshi yuring. Rahmat sizga. Rahmat. Hozir qarab eshitdim, oila va erkaklar ishni o'z qilyapsiz ekan. O'sha kasb bilan ham bog'liq bo'lishi mumkin-da, bor. Qancha vaqt bo'ldi? Ke, o'sha apparatni ishlatib boshlaganingizdan keyin og'riq bo'ldi. Undan oldin. Oldinroq ham bordi, keyin kuchaydi. Oyoqqa beryaptimi? Yo'q. Bugün gece yerleştiniz mi? Katta tekşirin ötkizmez mi hiç? Umutkala. Bugün işte. Emet de kılından. Sen külçü nasıl çıktın? Kavaz mı? Doktorda. Ha, hali doktorda. Evet. Əlinəyiz yaxşı, bu yüzümü yetmiş. Yaxşı ikən mi? Ha. Öyle nasıl? Öyle nasıl? Qaytqa gəsik ikən ikən də, qızı? Ha. İndi qan doğarlar bir sıra qozqaydı. Amirli kabin döndü qoruyaq qan. Hı-hı. Qan eləyəcə yaxşı ikən. Hı-hı. Qan azıra qozqaşı mümkün.
Az buranda nümayiz var mı şikayet? Kayıt ağrı kule yaptı. Kol... Bildi. Kol o genin kesaltın çıkıp alıyız o. Baya katlı ağrı kule yaptı o diye ama. Şimdi azırak... Azırak nümakılardı. Biz ötelik bulardı her biri. Bir iki günde. 5 gün okulmam. 5 gün. Üde ha? 5 gün. Doğru. Esasında kol dağrılar kılmıyorlardı. Belki fizyoterapiye çakrar buranda fizyoterapi etti. Ya ki katnatar iş kılıp bar mükemmel yaptı. İşe sok. Sizi tuzatıp şehrin çıkıp yetişinizde oradan beramız. Özümüz karayız. Hmm. Ben havatır bulmayın. Ha, hamalarınızda rahmat. Rahmat. Hayır, tuzalıp gidin. Şimdi ağır işlerde bir yerden çıkandan ki yine kamera kılışken hareket kılış gerek. Şimdi ruz var, bunu düşünemiz. Lakin barıdır hayat faaliyette ağır mihnet, kamera kılışken hareket kılarsın. Daha haber bir halet geçişkene gitsin. Yani herkes kılarsın ki. Azı yakışı, demleyinlerimiz. Yine de var bir aramız. Rahmet. Yani düzelip gittik. Haberleri oturamız. Yakışı oturayım.